1 100 000 скидка larimiz davom etmoqda. Kelib ulgurib qolasizlar. Sizlarga yana ham bir yengillik, yana ham bir qulaylik desa ham bo'ladi. Xo'p, agarda 50 gramm narsa olsanglar, 50 gramm narsa olsanglar, grammini 1 million 80 mingdan beraman. 1 million 80 ming. Agar 100 gramm narsa oladigan bo'lsanglar, grammini 1 million 60 mingdan beraman. Ana foydalanib qoladigan joyi. Men bu narsani nimaga aytyapman? Tillani просто так taqishga emas, просто так olib uyga tashlab qo'yishga oladigan odamlar ham bor. Ana o'shalarga tegishli bu gapim. O'sha tilla ololmay yurgan tanishinglarga, tillaga pul tikaman, kimni tilla arzon ekan deb yurgan tanishinglarga bu videoni точно yuborib qo'yinglar, manfaatli bo'ladi inshaalloh. Sizlarni do'konimizda kutib qolamiz, pastga nomerlarimni qoldiraman. Bizda yirik yirik grammda mana bunaqa bilezuvlarimiz ham borda, mana shunaqa bilezuvlarni, bo'yinlarni, qalin qalin narsalarni olsanglar, o'zi bitta ikkita narsa olsanglar, 50 gramm, 100 gramm bo'lib qoladi. Shunaqa narsalardan olsanglar, xullas, narx navoni tushundinglar. Kun mobaynida kuzatib boringlar, eng tez yengilliklarni bizdan ko'rib olasizlar. Sog' bo'lasizlar.